Hey hammaga salom, sizlar bilan Shayx Uz kanalidasizlar. Bugungi videomizda kichik video chiqadi. Bu safar bugungi videomizda bitta o'yin o'ynab video chiqaramiz. Ertaga Xudo xolasa. Shuni aytgan uchun video olyapman. Kelayotgan yangi yil bilan hammani tabriklayman. Bugun 14-dekabrda olinyapti video. Ertaga nima video chiqishini xohlaysizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Kommentariyaga yozib. Va nima o'yindan chiqsin? Minecraftmi? Counter ya va boshqa o'yinlar, DLC bor. DLC 26 dan chiqsinmi? Nima o'yindan chiqishini yozib ketinglar kommentariyada. Kutaman. Bugungi videomizda prosta shu ertaga video chiqishini aytayapman YouTube ahliga. Bu video ham like bosish esdan chiqmasin. Yangi yilgacha 100 ta bo'linglar bolalar. 21 ta obunachimiz hozir. O'zbek o'yinlaridan chiqsinmi, GTAdan chiqsinmi, aytib ketinglar shuni yozib. Ertaga nima o'yindan video chiqarishni bilmayapman. Ya shu o'yindan chiqaraymi? Car Simulator 2dan. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Minecraftdan o'tgan safar video chiqargan edim. Yangi yilga tayyorgarlik deb shuni birinchi qismini chiqarganman. Ikkinchi qismini chiqaraymi yo boshqa o'yinlardanmi? Nima o'yindan chiqarishni yozib ketinglar. Hozir ko'ramiz. Hozir qayerda edi u garajni topib olay hozir. Yo'q, bu yerdami? Setmark. Hozir shotga boramiz. Sizlarga bu narsa yangilikim bor bitta. Ichi beton. Black Russia degan o'yin bor yoki shundan chiqaraymi? Aytinglar bola. Black Russia. 1 soatlik video chiqadi. Balkim ertaga chiqar yoki boshqa kuni chiqadi video. Shu yerdan nima chiqadi? Topganga mukofot bor. Nima deb o'ylaysizlar? Like bosib obuna bo'ling, hozir ko'rsataman. Bismillahirrohmanirrohim. Ochilyapti. Voy, beklanma. Qaranglar. Men mashinalarni yangi yilga tayyorlab qo'yibman mana. Nevier 2026 deb kolonkalarni qo'yibman yangi yilga tayyor mashinalarni. Video chiqadi yangi yilda shu o'yindan video mana. Shunga tayyorlab qo'yibman. Bu stikerni qaranglar. Yana Santa Claus, qor bobo deb yangi yil bilan 2026 da yozib qo'yibman men. Mashina tuning qilib. Mana. Mana ichkarida muzika yangi yil haqida qo'shiq o'tirib qo'yibman. Hozir. Mana yangi yil haqida qo'shiq. Yo'q, bu emas. Yo'q. Yo'q. Hayır. Mana yangi yilga shunaqa qo'shiq qo'yib ko'chada yuramiz, kayf qilib. Bolalar, shu yerda videoni tamom qilamiz. Hammaga xayr, ertagacha. Kanalimdan yangi video kutib qolinglar, tez oraga chiqadi. Bu videoni joylashtirgandan keyin ertaga bitta o'yindan video chiqaraman. Поддержка kutaman. Hamma full aktiv bo'lib turamiz ertaga. Hammaga xayr, sizlar bilan Shah Gaming kanali bo'ldi. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.